o'tgan darslarimizda biz aynan torus shaklini ikki parametr yordamida vektor funksiyasini yozib olgan edik keling buni yozadigan bo'lsam demak bizda aynan r joylashuv vektorimiz s va t parametrlariga bog'liq tarzda berilgan demak bizda bu teng bo'ladi b qo'shilgan a kosinus s ko'paytirilgan sinus t a vektorga ko'paytiramiz keling buni aynan vektorimizni boshqacharoq rangda yozib olsam va endi bizda aynan j komponentimiz teng bo'ladi b qo'shilgan a kosinus s ko'paytirilgan kosinus t va bizda bu aynan j vektorini ifodalaydi qo'shamiz so'ng bizda so'nggi k vektorimiz a ko'paytirilgan sinus s va bu bizda aynan k vektorimizni ifodalab keladi ho'p demak bizda de aynan joylashuv vektorimiz mana shunday tarzda berilgan edi aynan bu natijamizga ke, qanday kelganimizni bilishingiz uchun oldingi darslarimizda biz ikki parametr yordamida sirt yuzasini integrallash yoki de sirt yuzasini parametrlash darslarini ko'rib chiqsangiz biz bu natijaga qanday qilib kelganimizni bilib olasiz va bu yerda bizda endi aynan biz S va t parametrlarini s qiymati bizda aynan 0 dan 2 ikki gacha bo'lgan oraliqdagi qiymatlarni qabul qiladi va t parametrimiz bo'lsa 0 dan 2 ikki gacha bo'lgan qiymatlarni qabul qiladi xop biz endi aynan bu yerda torus shaklimizni chizib oladigan bo'lsak bizda to'rus shaklimiz aynan mana bunday aylana shaklida bo'ladigan bo'lsa aynan mana shu aylanamizning aynan o'rta qismi ochiq bo'ladi taxminan mana shunday ko'rinishlarda bo'ladi bizda to'g'rus shaklimiz siz bu yerda tasavvurga ega bo'ldingiz degan umiddaman biz buni aynan oldingi darslarda ham grafik tarzda chizib ko'rsatgan edik ho'p endi aynan agarda siz mana shu to'rus shaklimizni kesadigan bo'lsangiz bu to'rus shaklimizning ko'ndalang kesim yuzasi mana bunday aylana shakllarida iborat bo'ladi siz aynan to'rus shaklini tasavvur qilishingiz mumkin mana shunday aylanalarni agarda biz mana shu to'rusimiz markazi bo'ylab aylantirib chiqadigan bo'lsak biz mana shu to'rus yokida donat shakli ham deb atadik buni aynan mana shu donat shaklimizni hosil qilamiz ho'p endi bu yerda e'tibor beradigan bo'lsangiz bizda s aynan nimani anglatadi s bizda mana shu aylanamiz bo'ladigan bo'lsa keling buni biz radiusini a deb belgilab olgan edik ho'p bu yerda bizda mana bu kichkina aylanamizning radiusi a ga teng demak bu bizda de a ga teng va biz b deb mana bu yerda demak aynan mana bu qiymat a bizda mana shu kichkina aylanamizning radiusini ifodalab keladi hop endi aynan mana bu torusimizning ham aylana shaklidan iborat bo'lganligi sababli uning ham o'zining markazi mavjud aytaylik aylanamiz mana shu torusimizning umumiy markazi mana shu yerda joylashgan va mana shu markazdan to kichik aylanamizgacha bo'lgan biz masofani aynan mana bu masofani biz b deb belgilab olgan edik ya'ni mana bu yerda siz aynan a va b, -b mana shu qiymatlarni ifodalaydi ho'p endi bizda s va t parametrlari nimani ifodalab keladi biz buni s parametrini agarda mana bu nuqtamizni mana bu kichik aylanamiz bo'yicha qay darajada aylanganligini ifodalovchi qiymat bizda de s deb belgilab olganmiz Xo'p, t bo'lsa biz aynan mana shu aylanamizni katta aylana bo'ylab ya'ni aynan donatsimiz bo'ylab aylantirib chiqqanimizdagi darajalarni biz t qiymati bilan belgilab olganmiz keling buni chizadigan bo'lsam ya'ni aynan mana shu aylanamizni bizda aylanamiz markazi bo'ylab donatsimiz markazi bo'ylab qay darajada aylantirganimizni qay darajada burganimizni ifodalash uchun biz t parametrini ham kiritib olganmiz xo'p endi biz bu darsda nima qilmoqchimiz aynan mana shu to'grisimizning biz sirtini aynan katta sigma bilan belgilab olgan edik bu bizda aytaylik aynan mana shu umumiy to'risimizning sirti bizda katta sigmani beradi va bizda katta sigma aynan qanday ko'rinishda berilgan bizda bu teng bo'ladi R s T. ya'ni siz bu yerda s va t ga mos qiymatlarni qo'yib hisoblaydigan bo'lsangiz mana shu to'g'risimizdagi ixtiyoriy nuqtani joylashuvini topib olsangiz bo'ladi ho'p va agarda biz endi aynan mana shu umumiy to'g'risimizning sirt yuzasini hisoblamoqchi bo'lsak biz integraldan foydalanamiz biz o'tgan darslarimizda ko'rib o'tgan edik aynan agarda biz mana shu umumiy ikki karra integraldan foydalanamiz aynan mana shu umumiy sirt yuzasi bo'ylab bizda sirt yuzasini biz sigma deb belgilab oldik katta sigma kanin yozib olaman biz bu yerda aynan mana shu umumiy sirt yuzasi bo'ylab d sigmalarni d differensial ya'ni bu yerda biz kichkina sigma bilan belgilab oldik siz aynan bu d sigmani mana bu yerda belgilaydigan bo'lsam juda ham bir mana shu to'g'risimizda joylashgan juda ham bir kichik bo'lgan to'rtburchak yuzasi deb tasavvur qilishingiz mumkin aynan mana bu yuzani biz d sigma belgilab olganmiz va biz aynan mana shu to'risimiz mana shunday juda ham kichkina kichkina bo'lgan to'rtburchaklardan iborat bo'ladigan bo'lsa va biz mana shu to'rtburchaklar yuzasini hammasini qo'shib umumiy yig'indisini hisoblaydigan bo'lsak umumiy sirt yuzasi bo'yicha shunda biz umumiy sirt yuzasini topga hisoblanamiz aynan mana bu integralimiz bizda mana shuni ifodalab keladi ya'ni biz aynan berilgan sigma sirti yuzasi bo'ylab mana shunday d sigmalarni qo'shib chiqishimiz zarur Xo'p, agarda biz aynan mana shu integralimizni qandaydir skalyar funksiyaga ko'paytiradigan bo'lsak shunchaki buni oldiga yozib olishimiz mumkin misol uchun bu darsimizda aytaylik biz buni 1 ga ko'paytiramiz shunchaki 1 ga ko'paytirib yozib olaman va endi biz aynan mana bu integralimizni ifodalash uchun biz buni o'tgan darsimizda ko'rib o'tdikki bu bizda aynan mana shu umumiy sirt yuzasini hisoblash uchun bu integralimiz yetarli emas biz buni shunchaki umumiy masalani tushunib olishingiz uchun yozib olgan edik endi biz o'tgan darslarimizda ko'rib o'tdikki aynan mana shu sirt yuzasi bo'ylab d sigmadan integral olganimiz bu bizda teng bo'ladi aynan ikki karra integral olamiz bizdagi s va t parametrlarini aniqlanish sohasi bo'yicha ya'ni bizda ar bu yerda aynan S va t parametrlarimizning aniqlanish sohasini ifodalab keladi va bu yerda bizda 1 ko'paytiramiz aynan biz dastlab vektorimizdan S ga nisbatan qisman hosila olamiz va biz uni bu bizda qandaydir vektorni beradi so'ng biz buni ko'paytirishimiz kerak ikkinchi vektorimizga bu bizda teng bo'ladi aynan biz R vektorimizdan nisbatan qisman hosli olib so'ng mana shu natijamizni oddiy hosliga ko'paytirishimiz zarur biz aynan mana shu natijani o'tgan darslarda olgan edik demak biz umumiy ser yuzasini hisoblashimiz uchun mana bu integralimizni hisoblab olishimiz zarur ekan va biz buni ishlashimiz uchun keling dastlab aynan bu darsimizda biz aynan mana yani, bu qisman hosilalar nimaga tengligini topib olamiz va keyingi darslarimizda bo'lsa umumiy natijamizni chiqaramiz ho'p dastlab keling men aynan mana bu vektorimizdan r vektorimizdan s ga nisbatan qisman hosila oladigan bo'lsam bu bizda nimaga teng bo'ladi demak bu yerda hisoblaymiz biz aynan r vektorimizdan s ga nisbatan qisman hosila olamiz va bu bizda nimaga teng bo'ladi hop mana bu yerga chiqadigan bo'lsa mana bu bizda r vektorimizni ifodalab keladi Xo'p, b ni sinusga ko'paytirganda biz aynan t parametrini parametrini hozir bu yerda konstant, ya'ni o'zgarmas deb qabul qilamiz va shu sababli uning hosilasi 0 ga teng bo'lib ketadi endi biz a kosinusi ko'paytirilgan sinusidan hosila oladigan bo'lsak biz dastlab aynan konstantamizni yozib olamiz a sinusi bizda konstanta hozir biz, biz buni ko'paytiramiz endi kosinus agarda hosila oladigan bo'lsak aynan sega nisbatan bu bizda minus sinus t ni beradi de. demak bizda de minus sinus s ni beradi to'g'rirog'i biz, aynan, Demek, biz Xob, bu yerda aynan sega nisbatan qisman hosila olmoqdamiz demak biz mana shu natijani qo'lga kiritdik Xo'p, bu bizda aynan i vektorini ifodalaydi i vektor endi biz j komponentidan ham qisman hosila olishimiz zarur va biz bundan ham qisman hosila oladigan bo'lsak endi demak biz aynan b ko'paytirilgan kosinusda bu bizda nolni beradi qisman hosilasi chunki biz bu yerda faqatgina s nisbatan qisman hosila olishimiz zarur agarda biz endi keyingi a kosinusdi bu bizda konstanta o'zgarmaydi endi ko'paytiramiz buni aynan kosinus hosila oladigan bo'lsangiz bu sizga minus sinus s ni beradi minus mana bu yerda ishoramizni qo'yib olamiz minus sinus c. va biz bu yerda aynan j vektordan qisman hosila oldik Xo'p, endi biz k vektordan ham qisman hosila oladigan bo'lsak bu bizda sinus qisman hosila olganimiz cosinus c ga teng Cosinusimiz bu yerda ishorasini o'zgartirmaydi plus natijasi bilan chiqadi Plus a keling yaxshiroq yozib olsam plus a kosinus c ga teng bo'ladi va biz buni aynan k vektoriga ko'paytiramiz Xo'p, demak biz bu yerda aynan vektorimizdan s ga nisbatan qisman hosila oldik endi biz aynan mana shu amalni t ga nisbatan ham bajara olamiz demak biz aynan bu yerda r vektorimizdan t ga nisbatan qisman hosila olamiz endi biz aynan s parametrini konstanta sifatida qaraymiz bu yerda Xo'p, demak umumiy mana bu natijamiz bizda konstantani berganligi sababli biz buni shunday o'zini yozib olamiz b qo'shilgan a cosinus s biz bunda endi sinus t dan agarda t ga nisbatan hosil oladigan bo'lsak bu bizga kosinus t ni beradi kosinus D, va biz buni ko'paytiramiz a vektorga a vektorga. Xo'p, endi mana bu ifodamiz ham bizda konstanta qo'shilgan b qo'shilgan kosinus a bizda qolib ketib bu yerda a kosinus c. Xo'p, agarda biz kosinus t dan hosila oladigan bo'lsak bu bizga minus sinus t ni beradi sinus t va bizda ishoramiz minus bo'lganligi sababli aynan mana bu yerda minus sinus t ni yozib olaman minus b qo'shilgan a kosinus ko'paytirilgan sinus t va biz bunda aynan j vektordan tga nisbatan qisman hosila oldik Xop, endi bizda va oxirgi vektorimiz bu k vektor hisoblanadi endi bu yerda e'tibor beradigan bo'lsangiz bizda t parametri qatnashmaganligi sababli bu bizda umumiy umumiy konstanta deb hisoblaymiz va biz har qanday o'zgarmas sondan hosila oladigan bo'lsak uning qiymati nolga teng bo'ladi demak bu yerda bizda natijamiz nol chiqar ekan qo'shilgan nol ko'paytirilgan k vektor hop demak biz s va t parametrlariga nisbatan r vektorimizdan qisman hosila oldik va endi keyingi darsimizda mana bu integralimizni bemalol ishlasak bo'ladi